assalomu alaykum hurmatli al obod akademiyasining kuzatuvchilari sizlar bilan bugun birgalikda 2022 ming yil uchun eng so'nggi DTM namunasidagi testlarni tahlilini ko'rib o'tamiz videoning avvalida sizdan ming bor uzr so'rar edim sababi bundan avvalgi chiqqan videomizda 13 uchinchi hamda 18 sakkizinchi savollarda xatolikka yo'l qo'ygan ekanmiz mana shu xatolikni oldini olish maqsadida videoning ostidagi izoh qismiga testni tahlilini qaytadan yozib kiritib qo'ydik xatomizni bartaraf qilish uchun buning uchun yana bir bor uzr so'rayman 13-chi hamda 18 sakkizinchi savollarda xato ketgan buning boisi o'sha kuni şəkünü... juda ham shoshilinchlikda video tayyorlandi juda vaqtimiz tig'iz edi shu sababdan ehtimol e'tibor bermagandir bermagan bo'lishimiz mumkin mana bugun testni tahlilini bemalol hech qayerlarga hech qayerga shoshmasdan xatolarsiz ko'rib chiqishimiz mumkin unday bo'lsa tahlilni boshladik birinchi savol bizga mana bu yerda ochiq joylar qoldirilibdi ostiga chizib olamiz demak space bilan universe so'zi space ham artikl olishi mumkin yoki artikl olmasligi mumkin space agar fazo ma'nosida kelsa sanalmaydigan ot o'laroq kelib artikl ishlatiladi agar mobodo artikl oladigan bo'lsa bo'sh joy ma'nosini beradi bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak mayk fazoga qarayapti ma'nosi qachondir fazoga qaragansanmi degan ma'noda kelyapti demak pd oldin artikl ishlatmaymiz bizga chiziqcha degan variantlar kerak bo'ladi shunday qilib b variant C variant xato ustiga chizib qo'yamiz faqat d bilan a qoldi ana endi universga qaraymiz dunyoda yoki olamda yagona bo'lgan narsalar hamisha ana artikl ze bilan ishlatilishi kerak masalan aytaylik the sun chunki quyosh bitta the earth bo'lishi mumkin yer ham bitta xuddi shuningdek universe so'zi ham yagonalikni bildirganligi uchun aniq artikl z bilan ishlatiladi to'g'ri javobni belgilaymiz demak birinchi savolimizning javobi a variant bo'ldi space bilan artikl ishlatilmaganligining sababi u fazo ma'nosida keldi agar biz artikl ishlatib qo'yganimizda edi u bo'sh joy degan ma'noga o'zgarib ketib qolgan bo'lardi Universe so'zi bilan artikl kelganligining sababi univers yagona ot ya'ni jism e, ma'no jihatdan yagonalikni bildirganligi uchun noqa endi biz ikkinchi savolni ishlaishimiz uchun mana bu yerdagi yozuvni inobatga olib to'g'ri javobni belgilashimiz kerak mana shu yozuvni ma'nosini bersin please do not the animal degan yozuv qolib ketibdi o'zi aslida testda animal degan bor menimcha shakl kichikligi uchun ko'rinmay qolgan hai kattalashtiramiz demak animal mana shu ma'noni beradigan gapni matnda e, variantlar ichidan topib chiqishimiz kerak demak a variantga e'tibor qaratamiz a variantda aytilibdi cares about the interests of visitors. Tashrif buyuruvchilarning qiziqishi haqida qayg'uring bu yerda hayvonlarni ovqatlantirmang deilgan. bu yerda tashrif buyuruvchilar so'zi ortiqcha shu sababli Avarend, ola, properly. Properly, tor, yani. de, a variant birato'la xato cant feed the fproper Properly to'g'ridan to'g'ri hayvonlarni ovqatlantira olmaysiz degani mana bu yerda aytilibdi one properly bo'lsa ya'ni hayvonot bog'i administratorlari hayvonlarni ovqatlantira olmaydi deb bo'lyapti agar hayvonot uh, o'sha hayvonot bog'i administratorlari hayvonlarni ovqatlantira olmasa ular ochisdan o'lishi mumkin va bu ham ma'no jihatdan to'g'ri kelmaydi jadvalni ya'ni kvadratni ichidagi narsani ma'nosini bermayapti b variant ham xato c variant about the health of animals hayvonlarning to attract more people ko'p insonlarni jalb qilishga yordam beradi bo'iti de. ovqatlarning hayvonni ovqatlantirmaslik kerakligi ge, bu yerda insonlarni jalb qilish uchun harakat emas aksincha hayvonlarning salomatligini o'ylashga bog'liq mashg'ulot sanaladi shu sababli biz s variantni to'g'ri javoblar sirasiga kiritamiz uchinchi savol xaritalarga doir savol sabah. biz savolni avvalo o'qib olamiz look at the street map and choose the correct answer xaritaga qarang va to'g'ri javobni toping Excuse me kechirasiz where is the gym? sportzal de. Demak, u bankning orqasida ya'ni qaysi bank shifoxonaning qarama qarshisida bo'lgan bankning orqasida. mana bu yerda shifoxona berilibdi shifoxonaning qarama qarshisida mana bu yerda ikkinchi raqam bor bu demak bank ekan bankning orqasida sport zal bor demak bankning orqasi bo'lgan son 3. variantlarga qaraymiz biz endi uchinchi javobni olamiz to'g'ri javob deb ostiga chizib qo'yamiz nega bir xato bo'ldi chunki qarama qarshi yondagi 2 ning orti 1 emas 3 bola sababi 1 yonda turibdi nega 4 emas desa bu yerda hospitaldan asar ham yo'q ikkini xatoligi da bank turibdi agar bu yerda biz sport zal desak bankni bo'ladigan joyi noma'lum bo'lib qoladi yoki 1 birni bank deb turin oladigan bo'lsak ham birning yonida 2 turibdi ortida emas mazmun jihatdan xato to'g'ri kelmaydi to'rtinchi savol My shirt is less expensive than mening ku'ylagim senikiga qaraganda ozgina qimmatroq mana shu yerga mening ku'ylagim degan so'zga e'tibor qarataylik bu yerda mening ku'ylagim deb egalik ma'nosi bildirilyapti va biz bundan keyin ham egalik ma'nosini bildiradigan so'zni qo'yhishimiz kerak unga qaraganda arzonroq qimmatroq ozgina qimmatroq emas bu yerda kuylak jonsiz narsa tasvirlanyapti it bo'lganda ham to'g'ri kelar. it deganda boshqa narsani nazarda tutib ketishimiz mumkin edi ana endi yor s variantda yordan keyin ot kelishi bu yerda esa ot keltirilmagan him zendan keyin asosan egalik olmashishini bildiruvchi so'z keladi himning kelishi to'g'riyu lekin bu yerda mazmun jihatdan to'g'ri kelmaydi grammatik jihatdan to'g'ri bo'lishi mumkin ma'lum bir holatlarda masalan aytish mumkin hop im than him men unga qaraganda kattaroqman desam himni ishlatishim mumkin lekin bu yerda mening kuylagim bu, bu egalik ma'nosini bildirganligi uchun mening kuylagim senikiga ge qaraganda ozgina qimmatroq bo'ladi shu sababli to'g'ri javob b variant bo'ldi beshinchi savol beshinchi savolda biz mana bu zen degan so'zni inobatga olishimiz kerak tagiga chizib olamiz zen bo'lgan joyda hamisha qiyosiy sifat ishlatiladi. iosiy sifat ezer varianti ada bor b variant xato chunki zen bilan orttirma daraja ishlatilmaydi s boz ustiga most easy bo'lib qolibdi is bo'lsa to'g'ri edi sababi most bilan mor hamisha ko'p bo'g'inli so'zlarga qo'shiladi a mor bilan ezer hech qachon more bilan er bitta so'zda yonma qo'shilmaydi C variant to'g'ri bo'lishi mumkin ediki lekin zen borligi uchun xato oltinchi savol ingliz tilida shunday ravishlar bor o'n olti xil ravish bor lv olishiga yoki olmasiga ko'ra farq qiladi masalan deylik dip chuqur dipli bo'lsa juda bo'ladi yoki hayh baland hayhli bo'lsa juda bo'ladi bu yerda ham hardni ma'nosiga kelsak hard qiyin qattiq degani hardli bo'lsa zo'rg'a degani har birini ly olsa boshqacha o'rinnashadilar lysiz kelsa boshqa o'rinda ishlatiladi buni alohida bir qoidasi mavjud alohida bir dars qilib o'tiladi bunga hozir to'liq to'xtalib o'tirishigiz shart emas biz asosiy e'tiborni testga qaratamiz work ishlamoq sen qattiq ishlashing kerakmi sen zo'rg'a ishlashing kerakmi bu yerda qattiq ma'nosi kelyapti bizda b variant hamda d variant qoladi ana endi felga e'tibor berishimiz kerak fel kabi fe'lning she'riga bo'lgan o'n yetti xil so'z bor ingliz tilida linking wors deyiladi mana shu linking linkings keyin hamisha tubidan keyin nima kelsa ulardan keyin ham shu keladi faqat son mustasno ot mustasno sifat kelishi mumkin masalan aytishim mumkin i feel good men o'zimni yaxshi his qilyapman mana shu fel yoki ho'p qanday aytishim mumkin i seem good men o'zimni yaxshi sezyapman Feel, seem sound kabi fe'llar bor mana shu fe'llar linking gorubis. Linking likingkeyin sifat kelishi kerak ana endi sifatni ham mosini tanlashimiz kerak bizda tare hamda taring bor inson inobatidan kelganligi uchun e'tibor bering book. is boring bu kitob zerikarli nega ainj oldi desa chunki kitob jonsiz agar kishini bildirgan so'z kelsa mana shu o'rinda id olinadi i am bored men zerikdim e'tibor beringa ING bilan faqat narsalar ifodalanadi edi bilan kishilar ifodalanadi mana bu tayring bo'lmasligini asosiy sababi mana rengi, ay, kişini kişini üçün, sabab. bu yerdagi ish harakat bajaruvchisi a kishini bildirmoqda kishini bildirganligi uchun biz tayr bilan har variantini to'g'ri deb olamiz yettinchi savol bu oson et presentga qaraymiz ostiga chizamiz present r bitta B dan boshqa hamma zaman kontinusga kelmoqda ana endi biz olmashga e'tibor beramiz olmash ko'plik sonda kelmoqda ko'plek sonida kelgan olmashga muvofiq s variant xato bo'ladi chunki z bilan was ishlatilmaydi ana endi nega d de xato desak aytamiz past continus ishlatilishi uchun gapda bitta hozirgi davom zamon vaqt iborasi va bitta o'tgan zamon vaqt iborasi kelishi kerak masalan aytish mumkin i was watching tv at 5 deii mumkin men kecha soat beshda televizor ko'rayotgan edim va ikkita vaqt ebora bo'lishi kerak bitta o'tgan zamonniki va bitta o'sha o'tgan zamondagi ma'lum bir vaqtni ifodalaydigan vaqt ibora bo'lib ikki vaqt ibora kelsagina past conte qolgan holatlarda agar vaqt iborasi keladigan bo'lsa past simpleni o'zi ishlatilari o'tgan zamon vaqti iborasi bo'lishi kerak uning uchun biz bu yerda presentga qarab present present contin zamonini olamiz 8 savol Futurelarga doir savol mana shu yerda bir qoidani aytib o'tishimiz kerak e'tibor bering gapda bitta kelasi zamon vaqti iborasi bo'lsa future simple ishlatiladi. i will go tomorrow. agar gapda ikkita vaqt iborasi bo'lib o'sha vaqt iborani ma'lum bir qismi bo'ladigan bo'lsa future perfi future continuous ishlatiladi. i will be going at five tomorrow men ertaga soat beshda borayotgan bo'laman agar vaqt ibora ikkita bo'lib by bilan ifodalansa future perfic ishlailadi i will have gone by five tomorrow agar vaqt 3 uchta bo'lib keladigan bo'lsa future perfect porfi cont e'tibor bering i will Have been going for two hours by five tomorrow. e'tibor beringlar bitta kelasi zamon vaqt iborasi bo'lsa future simple ikkita kelasi zamon vaqt iborasi bo'lib at yoki shu kabi birikmalari bilan kelib gacha degan ma'nosi bo'lmasa futur continuus gacha degan ma'noda kelgan ikkita vaqt ibora future prfini ishlatilishiga sabab bo'lsa for bilan kelib ikkita vaqt ibora olgan birikma hamisha ftuprftalab qiladi ana endi gapga qaraymiz bye end of the ofyer yilning so'ngigacha bu yerda gacha degan ma'no bor va bu fuhur perficni talab qilsa mana bu yerdagi for future Perfect contin ishlatilishiga asos bo'ladi shu sababli biz to'g'ri javobqi fe loring variantini olamiz to'qqizinchi savol infinitiv gerund mavzusiga doir bo'lgan testlarni ishlashda asosan biz nuqtalardan oldingi fe'lga qarashimiz kerak mana shu fe'l hamma narsani hal qilib beradi riskdan keyin fe keladi shu sababli missing javobini olamiz buni o'ylab o'tirishingiz shart emas o'ninchi savol modallarni ishlashda biz asosan tarjimaga e'tibor berishimiz kerak va aytibdi we have enough milk in the fridge. muzlatichda bizda yetarlicha sut bor so shuning uchun we biz buy any more biz ortiq sotib ola olamiz. ana endi modal qo'yish kerak shu kerak biz yana ko'proq sotib olishimiz kerak b sotib olmasimiz kerak C sotib ola olmaymiz. de sotib olishga majburmiz bo'ldi. mazmun jihatdan oladigan bo'lsak bizda yetarlicha sut bor va biz sotib olishga hojat sezmaymiz va sotib olmasligimiz kerak b bə variant bo'ladi Shutni qo'ysak yoki boshqa variantlar qo'ysak ma'no buziladi 11 birinchi savolda predloglarga doir savol kelibdi uning uchun fe'lni o'zini yodlagan bo'lishimiz kerak Succeed in succeed so'zining predlogi hamisha in keladi Yeah, muvaffaq bo'lmoq degani o'n ikkinchi savol o'n ikkinchi savolda biz asosiy e'tiborimizni birikmaga qaratishimiz kerak mana biz, small geni, bu ma degan narsani yodlagan insongina to'g'ri ishlay oladi bu du fe'li bilan keladi buni me bilan duni asosiy iboralari bor bu hozir adashmasam raundup kitobini beshinchisi oltinchisida keltirib o'tilgan mana shu fe'llar ro'yxatini to'liq yodlab olishingiz kerak masalan make maney bo'lishi mumkin doing esi bo'lishi mumkin shu kabi so'zlarni birikmalarini yodlamasangiz ikkalasini bir biridan farqini ajrata olmaysiz har qanday tarjimasini bilmagan taqdiringizda ham test uchun yodlab qo'ying har narsa savol tushganda uchu bir ball uvol ketmaydi o'n uchinchi savol fikrga qo'shilish mavzusiga doir savol ekan ya'ni addition to remark ekan, biz gapga e'tibor berishimiz kerak I like to evening lectures and what about Feruza? biz kechqurungi leksiyalarga qatnashishni yoqtiramiz Sencha feruza debdi mana shu yerda feruza javob berish kerak men ham deish kerak lekin o'zidan oldingi gap darak bo'lsa darakda javob berish kerak ya'ni darak bo'lsa bilan javob beramiz inkor bo'lsa nazi nice Direct darak bo'lsat ana endi e'tibor berishimiz kerak so do i ham darakni bersa to ham darakni bersa ikkovini bir biridan farqi nima deganda so do iy bor bo'lgan holat hamisha birinchi tanlanadi testda i do to degan narsa so do i bo'lmagan taqdirdagina tanlanadi tanlanish jihatdan so I birinchi darajali kuchlilikka ega i do to ikkinchi darajali kuchlilikka ega testda qay birini bo'lishiga qarab tanlaymiz sud bormi i do to ni umuman tanlamaymiz a endi inkor gapga kelsak Berlin gapni asli inkor bo'lsa biz ni bilan berishimiz kerak nie doy bu kuchlilik jihatdan hamisha birinchilikda turadi bu balkim ba'zi bir o'quv markazlarida grammatika darslari aytilmagan bo'lishi mumkin hamisha e'tiborga oling niz da varianti hamisha birinchi tanlanadi yoki keyingi o'rinda nor duiy bo'ladi agar variantda niz da bo'lmasa bu ikkilamchi kuh kuchlilik darajasi jihatdan ikkinchi o'rinda turadi agar ikkalasi ham bo'lmasa testda biz i do not in i do not aerni tanlaymiz bu kuchlilik jihatdan uchinchi darajaga teng biz endi gapni holat e'tibor bersak gap dara shaklda biz sodo ay yoki a so do tuni birini tanlashimiz kerak endi variantlarga qaraymiz ay bor she likes to bor ana endi mana bu to degan variant ham to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin so do ay borligi uchun xato va nega biz b bo'lmayapti desa senchi feruza deganda feruza men deb javob beradi o'ziga o'zi u demaydi shu sababli to'g'ri javob a variant 14 savol reported speech mana shu yerda aytib o'tib ketaylik reported speechga doir avvalgi testda ham savol bor edi reported speechni o'zlashtirma gap qismida ya'ni muallif gap keltiraigan qismi hozirgi zamonning qaysinisidadir bo'lsa zamon o'zgarmaydi ya'ni qaysi muallif gap qismi edi desa aytasiz masalan tohir se mana shu narsa says bo'lsa undan keyin keladigan ko'chirma gapdagi zamon o'zgarmaydi yoki he said bo'lsa o'zgarmaydi yoki bo'lishi mumkin essaing bo'lishi mumkin hozirgi zamonlarning qaysinisidadir kelishidan qat'iy nazar reported speech mavzusida ya'ni ko'chirma gapni o'zlashtirma gapga o'zgartirishimizda o'zlashtirma gap qismdagi gap zamoni o'zgarmaydi qachonki muallif gap qismi hozirgi zamonning qaysinisidadir bo'lsa ana endi so'roq gapga kelsak ke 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 ke, so'roq gapda yoki if yoki mana bu so'roq man, so'roqgapni turiga qarab bu yerda men oddiy so'roq gaplar berilgan oddiy so'roq gaplar yoki yab if yoki veer bilan yasalish kerak har to'rttala variantga qaraymiz if bilan yasalgan demak to'g'ri har biri ana endi boshqa uzilga qaytamiz So'roq gap darak shakliga o'zgartirilishi kerak darak shakliga o'zgartirildi hammasidagi gaplar darak shakliga o'zgartirilgan olmosh o'zgarishi kerak ma'nosiga qarab yuna asosan aga o'zgartiramiz demak yu bor bo'lgan variantni bittasi xato bitta variantni chiqarib tashlaymiz keyin muallif gapning qismiga qaraymiz oder o'tgan zamon zamon o'zgarishi kerak oder o'tgan zamon zamon o'zgarishi kerak o'tgan zamon zamon o'zgarishi kerak endi zamon o'zgarishi kerak bo'ladigan bo'lsa present simple hamisha past simplega o'zgaradi qolgan zamonlarning bo'lishi esa xato a variant right? to'g'ri javob s variant xato head played bo'lishi uchun gap past simple berilishi kerak so'roqga was playing bo'lishi uchun gap present present continuous berilishi kerak ana endi 15 savolga qaraymiz 15 savolni bilish uchun mana shu narsani yodlab qolish kerak do you mand i brikmasidan keyin hamisha past simple keladi to'g'ri javob to'g'ri o'ylab o'tirishlarsiz a variant buni faqat yodlash kerak yodlashdan o'zga iloji yo'q ana endi veshli gaplar vishla gaplar alohida katta mavzu juda ham bitta dars qilib e, bir necha kunga bo'lib mo'ljallangan grammatika darsi qilib o'tsa arziydigan mavzu ana endi e'tibor berishimiz kerak sen meni ranjityapsan chunki men nima deganimni eshitmayapsan men istardimki sen men nima deganimni eshitsang deb endi shu narsani shunaqa holat bor hozirgi zamondagi nolish va o'zini ranjiganligini bildirish uchun would plus febir qurilmasidan foydalaniladi va bu to'g'ri javob a variant keyin yana bir narsa veshla gaplarni tarkibi veshta gapda vel ishlatilmaydi kontin zamon ishlatilmaydi asosan kelsa wold fel bir kelishi mumkin past simple yoki past perfect zamonlari keladi qolgan zamonlarning kelishi xato o'n yettinchi savol o'n yettinchi savolda biz xato bo'lgan javobni topishimiz kerak demak o'qiymiz University students grammatik jihatdan to'g'ri will have no problem grammatik jihatdan to'g'ri finding grammatik jihatdan to'g'ri Accommodation, e'tibor beramiz eoeag'obarov ingliz tili grammatikasi kitobida sanalmaydigan ot deb kiritilgan u bilan artiklni ishlatilishi xato deyilgan va shu sababdan mana bu yerda n borligi uchun biz 4. javobni to'g'ri deb olamiz chunki biz xato variantni topishimiz kerak 18. sakkizinchi savol Airport was delayed. aeroportda asosan parvoz bo'ladi hech qanaqasiga qalam parta yoki kitob haqida gap ketmaydi shunday qilib bugungi test tahlilimiz o'z nihoyasiga yetdi 2022 yil uchun bu eng so'nggi dtm test tahlili namunasi edi bu test DTM ning rasmiy sahifasidan olindi namuna savol deya ommaga e'lon qilingan ekan mana shu testni ko'chirib olib sizga bugungi test tahlili davomida buni qo'ldan kelgancha tahlil qilib berishga harakat qildik foydasi tegsa xursandmiz hammangizni bo'ladigan kelajakdagi imtihoningizda muvaffaqiyat tilaymiz har biringizga talaba bo'lish vaqti muyassar bo'lsin agar kimda kim, kim o'qishga kirib ketgan bo'lsa kanal izohiga yozib qo'ying men talaba bo'ldim deba har qalay bu narsadan faqatgina xursand bo'lishimiz mumkin video sizga manzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang va bu video chindanda yoqqan bo'lsa o'z abituriyent do'stlaringizga ham ulashishingizni so'rab qolgan bo'lardik e'tiboringiz uchun rahmat kelgusi yilgacha